ijtimoiy tarmoqlarda daryodan qayiqda suzib o'tayotgani aks etgan o'quvchi qizning videosi ko'plab muhokamalarga sabab bo'ldi. Holat yuzasidan Sirdaryo viloyat hokimligi rasmiy izoh berdi. Qayd etilishicha, videoda tasvirlangan qiz Guliston tumanidan Bekobod tumaniga Sirdaryo daryosidan qayiqda suzib o'tadi. Maktab qizning uyiga uzoq bo'lgani uchun u Guliston tumanidagi maktablarning birida qayiqda qatnaydi. Viloyat hokimi vazifasini bajaruvchi Akmal Mahmudaliyev qizchaning onasi bilan suhbatlashgan. Avvalo qizning jasoratini ko'rib qoyil qoldim. Ilmga chanqoqligi shundoqgina ko'rinib turibdi. Chuqur ta'lim olish uchun qo'limizdan kelgan barcha yordamni ko'rsatamiz, deydi viloyat hokimi. Qizga o'qishda foydalanish uchun noutbuk, kitoblar jamlanmasi hamda yangi yil sovg'alari berilgan. Qayiq haydashni yaxshi bilaman. Shu sabab bu menga qiyinchilik tug'dirmaydi, deydi qiz. Viloyat favqulodda vaziyatlar boshqarmasiga ko'ra, mas'ullar qizchaning oila a'zolari bilan suhbatlashib, daryoni xavfsiz o'tish bo'yicha zarur tavsiyalarni bergan. Favqulodda vaziyatlar vazirligining ma'lum qilishicha, qizchaning maktabga borishi uchun viloyat hokimligi tomonidan parom qo'yib beriladi.